assalomu alaykum aziz do'stlar bugun qis bir qisqagina bir bir minutlik video bo'ladi youtub mamlakatini o'zgartirish haqida qarang buning uchun mana ho'p birinchi navbatda kanaliz bu holatda bo'ladi mana bosh sahifada bo'lasizku to'g'rimi mana kanalizda turibsiz shu yerda bo'ladida ko'pincha odam keyin rasmingizni ustiga bosasiz youtube studio degan joy bor youtube studio studiyaga bosasiz ho'p keyingi narsa keyingi narsa mana bu yerda mana dashboard, content, playlist bir nimalar bor mana bu yerda mana setting degan sizni tili boshqacha bo'lsa ham mana shu rasmga qarab ishlab ketavering jaa muhim narsa emas mana sizda masalan tili kanaliz boshqacha bo'lishi mumkin mana yozuvga qarab ishlab ketaverasiz settingni bosasiz mana kulishdimi ima buni rasm bor mana shu xullas xullasbo <laughs> keyin mana bu yerdan channel deganni bosasiz и mana bu yerda turibdi mana rossiya ana counterni yozib qo'yibdi qarang mana shuni bosasizda asosan bu narsa borku do'stlar o'zbekiston yo'q adashmasam bu yoqda o'zbekiston yo'q ho'p siz agar o'zbekistond o'lsangiz rossiya qilib qo'yasiz davlatni mana rossiya qilib qo'yganman ko'rib turibsiz mana ro'yxatda qaydadir shu yerda rossiya bor do'stlar hop qani mana rossiya qilib qo'yasiz chunki ayrimlarda kanali sotamizku davlatni masalan istalganini bosib yuboramizda Masalan, maslana istagan bosib o'ramiz. Shuning uchun siz kanalingizni bizni sotib olgan bo'lsngiz yoki boshqad olgan bo'lsangiz shu Rossiya qilib qo'ygangiz yaxshiroq do'stlar bizga yaqinroq ayrimlar united States qilib qo'yadi farqi yo'q siz rossiya yoki united States mana shu ikkalasini boshqasini tavsiya qilaolmaymiz o'zbekistonda bo'lsangiz yo united states yoki rossiya qilib qo'yganingiz yaxshi do'stlar tushunarli demak nimani qildik biz rossiyaga kelishdik sizlar bilan Men qandaydir menga rossiya qulay keyin mana save degan knopka chiqasizlarda bitta bosasizlar bo'ldi sохraiь bo'ladi mana bitta bosa saqlanib qoladi bu narsani keyin mn o'zgatiaverayman nastroykani nastroykani o'zgartirsa boshqa joyga ham ta'sr qiladia shuning uchun hozir man o'zgatirib qaytadan bosgim kelmayapti mana rossiyan belgilaysiz mana saye knopkasi mana ustiga bitta bosasiz tamom saqlanib bo'ladi keyin clouse knopkasini bosasiz tekshirish uchun yana shu settingga kirib hop mana chanelga kirib mana yerga qarasiz demak yaxshi tushunarli qisqagina bitta video ayrimlar so'ragandi shuning uchun maxsus salomat bo'lasizlar do'stlar